Suruv bo'lib quv. Eski ota bobomizdan qolgan bu otda aqli bor. Shu uloqsiz tomonga bu yig'ishib, shekkarab burilib ayiradi. Otda aql bor. Sen burilayotgan tomonni quvasan, gala baxil. U ishni qilma. Ochib qo'y otning burilayotgan tomonni. Bu tomondan suruvlab top. O, keyin chapa taqim degan yangi uslub chiqqan. Yig'ishtir chapa taqiming. Taqimingni kesib, oyog'ingni tiralmaysan. Yig'ishtir, takani o'zi, chapa taqim qilib. Orqadan oshirib tortmaysan. Orqa degani mana egarni xottali. Ya mana odamni bekini bu tomondan tortish, запрет, umuman mumkin emas. Otni qo'liga jilovni aylantirmaysan. Jilov aylantirmoqchi bo'lsang, hayla, Qashqadaryodan nariyoqqa o'tgin, jiloving bilan borgin. Yo Surxondaryo tomilini tizma. Mana shu gaplarga qoida qilgan holatda